Azad Nazar, men Sarvar Usman. Hazır etibaringizga havola qilinadigan sharhni tomoshabinga, siz tomoshabinga eshitirsammi, yo'qmi deb ancha o'ylandim. Ancha qancha? 4-5 daqiqa o'ylandim da har qalay. O'ylana o'qiymiz degan qarorga keldim, o'qiymiz. Assalomu alaykum Sarvar aka. Bayramingiz bilan. Men Namangan shahar Bunyodkor mahalla fuqarolar yig'inida tasodifan O'zbekiston Respublikasi prezidenti bilan ko'rishib qoldim va men yuzma-yuz ko'rishib topshiriq oldim. Sarvar aka, bilasizmi? Men topshiriq bajaraman deb 2 yildan beri sarsonman. Topshiriqni bajardim va mendan hozirgacha Namangan viloyati hokimi va uning komandasi kir qidirish bilan ovora. Buning oxiri bormi? Sharof aka Ubaydullayev bilan suhbat ortidan kelgan bu sharh muallifi bilan bog'langanim yo'q. Shuning uchun o'ylandim, o'qisammi, yo'qmi deb. Lekin sharhni yozgan Dadaboyev Anasbekka nima zarur? Yolg'on gapirib, kanalida hatto surat ham turibdi-ku dedim va o'qish kerak degan fikrga keldim. Aftidan chindan ham qiynab yuborishganga o'xshaydi prezident topshirig'ini bajarganini aytayotgan Anasbek Dadaboyevni. Prezident ma'muriyati e'tibor berib qo'yar deb umid qilyapman. Hamayli, bugungi ish yo'taylik. Bugungi ish esa saylov. Bir haftadan keyin bo'lib o'tadigan prezident saylovi. Suhbatdoshim iqtisodiy tahlilchi Jamshid Muslimov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom Sarvar aka. Andijon 2023-yilning 14-iyuni. Prezidentlikka nomzod prezidentning saylovchilar bilan uchrashuvi. Viloyatning 2030 yilgacha rivojlantirish dasturi qabul qilinadi va unga jami 25 milliard dollar yo'naltiriladi. Qiyoslash uchun 2023 yilda O'zbekiston tashqi qarzi 32.6 milliard dollarni tashkil qilishi rasman prognoz qilingan. Prezident aytgan 25 milliard dollar uchishi berayotgan pullik va'dalarning bittasi xolos. Jamshid, bu va'dalar ijrosi na qadar real? Hozir umumiy javob bilan cheklanib tursangiz, detallashtirilgan tahlilga keyinroq o'tamiz. Aytish juda ham qiyin chunki har qanday va'daning orqasida hisob-kitob bo'lishi kerak, texnik iqtisodiy hisob-kitob deyiladigan narsa. Nimaning hisobidan shuncha mablag' yig'iladi, nimadan voz kechilyapti yoki qanday qo'shimcha daromadlar taklif qilinyapti? Bu haqda bilish qiyin. Albatta, ma'ruzalarda, saylov oldi ma'ruzalarda eshitish mumkin, shu tafsilotlariga to'xtalamiz. Ammo qanday qilib va nima asosda qaysi omillarga tayangan holda mana shunday va'dalar ta'minlanishi kafolatlanganligini tushunish qiyin. Prezident aytgan raqam, prezident aytgan pul miqdori na qadar katta O'zbekiston uchun? Juda ham katta, chunki O'zbekiston byudjetini, daromadini o'zi 200 milliard dollar tashkil etsa, xo'p, bu menimcha qo'pol hisoblangan 10% shu byudjetdan 10%ini 12 viloyat bo'ladigan bo'lsa, 10%ini bitta shu Andijonga bo'lib berilgandek shunday bir hisob qilinganga o'xshaydi. Lekin bu juda katta raqam O'zbekiston iqtisodi uchun. Endi yana bir narsani aytib qo'yish kerak, bu 1 yil uchun emas, o'sha 7 yil uchun mo'ljallangan gap edi. Bu insof yuzasidan shuni ham aytish kerak. Xo'p. Prezidentlikka nomzod prezidentning pullik va'dalari detallashtirilgan tahlilini boyaroq aytganimda keyinroq suramiz. Hozir esa saylovoldi kampaniyasining umumiy manzarasiga bir ko'z tashlab olaylik. Jamshid, mutlaq ko'pchilik saylov qanday tugashi, unda g'oliblikni kim qo'lga kiritishi masalasida bir xil va uzil kesil fikrda. O'sha g'olib kimligini bilsak-da, Mirziyoyev deb familiyasini aytib o'tirmaymiz. Mana shunday sharoitda saylovoldi kampaniyasi haqida gapirib o'tirishga hojat bormi, yo'qmi? Endi buni har kim o'zi hal qilish kerak, gapirishga hojat bormi, yo'qmi, chunki to'ppa-to'g'ri aytyapsiz, natijasi ma'lum. Lekin gapirganda qaysi nuqtai nazardan foydaliroq bo'ladi? Shu nuqtai nazardanki, aslida nima ro'y berayotganligini bila turib, go'yoki bu narsa ro'y bermayotgandek, aslida haqiqatdan ham rostmana saylov oldi kurash ketayotgandek qilib yoki muqobil nomzodlar o'rtasida siyosiy kurash
borayotgandek qilib tutish, ya'ni yolg'ondek ham soxtalik qilish bu normal holatga aylanib qolganligi biz uchun bu o'ta ayanchli narsa. Ayanchli narsa, go'yoki bir real hayot borku va mifologik hayot bor. Mana shu mifologiya bilan gapirish, lekin real hayotda boshqacha o'zini tutish, mana shu narsani normal deb qabul qilish o'ta bir salbiy narsa, o'ta nonormal bu. Hattoki bir sog'lom odamni o'zi shunaqa bo'lmaydi-ku. Sog'lom odamni qanday bilamiz sog'lom odam? Uning gapirayotgan gaplari va qilayotgan ishlarining o'rtasida muvofiqlikni ko'rsak, uni qandaydir bir sog'lom deymiz. Lekin jamiyatda gapirilayotgan narsalar boshqa-yu, qilinayotgan narsalar butkul teskari bo'lsa, qanday qilib buni biz sog'lom jamiyat deya olamiz? Faqat shu nuqtai nazardan shu jamiyatning kasallarining simptomi o'laroq bu narsani tahlil qilish mumkin. Menimcha ham baribir saylov kampaniyasi qanday o'tayotgani to'g'risidagi qaydlarni qilib qo'yish kerak. Hech yo'q tarix uchun va bugungi suhbatimiz ham ana o'sha tarix uchun bir qayd sifatida. Qolaversa tomoshabinlarimiz ham bir necha marta o'z sharhlarida shu mavzuni yoritishni so'ragan. Sarvar aka, saylov kampaniyasi haqida ko'rsatuv qiling. Jamshid, yangi konstitutsiya qabul qilinishi munosabati bilan 9-iyulda muddatidan avval prezident saylovi bo'lib o'tadi endi. Mana bir haftadan keyin prezidentlikka nomzod 4 kishidan birini men aniq bilaman. Shavkat Mirziyoyev. U kishining nomzodi Liberal Demokratik partiyadan ko'rsatilgan. Qolgan nomzodlarni siz ayting, siyosiy test bo'la qolsin bu sizga imtihon. Hop, endi shu suhbatga chaqirganligingizda shu ozgina uyga vazifa qilishga to'g'ri keldi. Tayyorgarlik qilishga. Hop, Abdushukur Hamzayev bu kishi Eko partiyadan nomzod, Robbixon Mahmudov Adolat partiyasidan nomzod va Xalq demokratik partiyasidan esimdan chiqib qoldi, to'g'risi. Ulug'bek Inoyatov. Baho. Ulug'bek Inoyatov. Baho 3. Yo'q, yana o'z familiyadosh odamlari bilan bir salbiy assotsiatsiya bo'lganligi uchun menimcha bu ongosti har xil blok tushib qolgan shekillidi shu familiya bilan. 5000 hozir rejissorimiz aytyapti, bir oilaga 5600 yetadi deb aytgan deyapti. Menimcha Ulug'bek Inoyatov aytmagan u gapni. Yo'q, u kishi aytmagan. Yo, boshqa bir olim aytgan uni. Xo'p, rejissorimiz adashdi. Endi qarang. Demak, 4 ta nomzod ham o'zlarini saylovoldi dasturlarini e'lon qilgan. Demak, 4 ta nomzod ekan. Biri Shavkat Mirziyoyev, Ulug'bek Inoyatov ikkinchisi, Roba opa uchinchisi va to'rtinchisi. Bir de ismdan chiqib qoldi. Inoyatov ne aytdik? Hamzayev. Ha, Hamzayev. Xo'p. Demak, dasturlarni e'lon qilishdilar. Har bir dasturning o'z nomi bor. Nomlarda dasturning bosh yo'nalishi, mag'zi aks etgan. Abdushukur Hamzayev, yashil taraqqiyot uchun. Robaxon Mahmudova, adolat har bir inson uchun. Shavkat Mirziyoyev, yangi O'zbekistonni birgalikda quramiz. Ulug'bek Inoyatov, ijtimoiy davlat sari. Ana 4 ta nomzodni dasturlarini nomi bilan tanishdik. Jamshid, nomzodlarni dasturlariga ko'z tashlab chiqqan bo'lsangiz kerak, 4 ta dasturning qanday o'xshashliklari bor u, ular nimasi bilan bir-biridan farqlanadi? 4 tasidagi asosiy o'xshashlik jihat fikrimcha bu yerda alarmizm elementi yetishmasligi. Agar biz siyosiy kurash haqida sog'lom siyosiy kurash bo'layotgandek tasavvur qiladigan bo'lsak, u yoki bu nomzod biron bir muammoni o'rttirib yoki real holatini nihoyatda buning jiddiyligini ko'rsatib va shu muammoga nisbatan aynan shu nomzod qanday taklif berayotganligi va asosiy yechim faqat shunda ekanligini ko'rsatuvchi mana shunday ruhiyat mavjud emasligi mana shu narsa bilan ajralib turadi boshqa normal davlatlardagi. Katta tashvish yo'q. Ana o'sha alarmizm deganingiz, demak katta tashvish yo'q.
va yaxshini alo qilish dasturi. Shundaymi? Go'yoki hamma shu taraqqiyot juda ham maromida ketyapti. Shu taraqqiyotni qanday ketayotgan bo'lsa, shu tempni saqlab, shu qanday yo'nalishda ketayotgan bo'lsak, qanday tezlikda ketayotgan bo'lsak, mana shu tezlikni saqlab, mana shu uslubiyatni, yondashuvni saqlab davom etish kerak degandek, mana shu ruhiyat sezilib turadi. Bu to'rttala dasturga ham xos jihatmi? To'rttala dasturga xos jihat, yana bitta uchtasini ajratadigan bo'lsak, meni hayron qoldirgan narsa, bu uchta partiyani bemalol primaries o'tkazib, shu Mirziyoyevning Mirziyoyevni ilgari surayotgan partiyaga nisbatan muqobil siyosiy nomzod taklif qilsa bo'ladigan. Chunki Adolat partiyasi bo'lsin, Xalq demokratik partiyasi bo'lsin, unda so'lchilik, markaziy so'lchilik elementlari juda ham kuchli. Juda ham kuchli va undan tashqari Adolat partiyasi ekologik masalalarga ham e'tibor beradi. Demak, bunda Eko partiya bilan qandaydir bir konsensusga shu kelishib, kompromisslarga, murosalarga kelishib, uchta partiya o'zaro murosa, ya'ni primaries o'tkazib, shu Mirziyoyevga muqobil o'laroq kuchli bir nomzodni taklif qilsa bo'ladigan darajada shu uchta partiya bir-biriga juda ham o'xshaydi, juda ham yaqin. Endi o'ngchilik elementi, ya'ni tadbirkorlikni ilgari surish, ya'ni bozor iqtisodini shu ga ko'proq e'tibor berish, uning rivojlanishiga ko'proq e'tibor berish o'sha O'zbekiston liberal demokratik partiyasiga xos narsa. Demak, bu yerda ko'proq o'ngchilik elementi bu partiyada ko'proq bir-biriga qarama-qarshi uchta partiya so'lchi va bitta partiya o'ngchi bo'lib qolgan. Milliy demokratik partiya chiqib ketganligining oqibati ham bor-da bunda. Chunki ko'proq konservativ partiya va o'ng tarafga moyilligi katta. Bu umumiy farqlar, prinsipial farqlarchi, prinsipial. Mana bu partiyaniki, mana bu nomzodniki, bu nomzodnikiga mutlaqo zid ekan degan gap bormi yo'qmi? Yo'q, aynan shu jihati qiziq. Bu partiya, ya'ni partiyalar o'zaro kurashganda nimanidir o'ziga prioritet qilib oladi, nimanidir ustuvor deb oladi, nimanidir pastroq deb yoki umuman muammo bu muammo emas deb qabul qiladi, lekin o'sha partiyalar o'rtasida sezish qiyin bu narsani. Men shuni dasturlarini o'qidim. Go'yoki juda qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, xuddi shu muallif bitta, faqat boshqacha so'zlar bilan, boshqacha shu iboralarni, shu takliflarni boshqacha taxlash, tartibga solish bilan ajralib turadigandek. O'zaro qandaydir bir farq sezilmaydi. Lekin mana shu hatto bir odam yozganday, ya? Ya endi lingvistik tahlilga o'tib ketyapmiz-ku, lekin baribir mana men ham o'qib chiqdim. Go'yoki bitta qalamdan chiqqandek-da, bir uslubiy nimalar ham, farqlar ham ko'p ham sezilavermaydi. Xalq demokratik partiyasida ozgina shu sotsializm, kommunizmga moyilligi sezilib turadi. Endi tarixini bilasiz. Kompartiyaning vorislaridan biri shu Xalq demokratik partiyasi, unda shunday ibora borki, aytiladiki, bozor iqtisodiyoti liberallashuvi ijtimoiy taraqqiyotni kafolatlamaydi deydi va shuning uchun biz deydi, davlat va jamiyat mana shu jarayonni nazoratga olish kerak. Ya'ni qo'shib qo'yadi demokratik prinsiplarga rioya qilgan holda degan joylari qo'shib qo'yilyaptiki, bu yerda mana shu bozorchi yondashuvga o'zini opponentligini ko'rsatgan deb bo'lyapti. Bitta shu joyga men e'tibor berdim, lekin boshqa jihatlarga qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston liberal demokratiyasi ham ijtimoiy siyosatga e'tibor beradi. Shu Adolat partiyasi bunga juda katta e'tibor beradi. Shuning uchun bir jiddiy farq bor deb aytish qiyin. Hozir siz gapiryapsiz-ku, men esimga tushib ketdi. Boyagi gapga qaytyapman-da, Ulug'bek Inoyatov 2,5 million so'mga 4 kishidan iborat oila, 7 kishidan iborat oila bir poytaxtda, Toshkent shahrida 7 kishidan iborat oila bir oy yashaydi degan bayonot bergan edi. Xo'p. 4 nomzodning dasturlariga oid statistika bilan tanishtirib o'tay endi. 4 ta dasturdan 3 tasi deyarli bir xil hajmda.
dasturunu katta kişiliği hakkında edeceğim. Abdüşükür Hamzayev'in saylavaldı dasturu da 3753 söz işletilgen. Robahon Mahmudova 3610'ta söz. Şavkat Mirziyoyev için ise saylavaldı dasturunu bayan kılışı için 3497'te söz kifaya kılgen. Namzatlarının en kem gapı Ulug'bek Inoyatov bo'lib çıktı. Uning saylavaldı dasturunu 2605'te söz ifade etti. Bu rakamlarını men Gazeta Uz ilan kılgen o'sha saylavaldı dasturlardan. Gazeta Uz'un materyalida bazı dasturlarga muhbir u yerige bu yerige o'zidan bir remarkalarını ham qo'shgan. Men u remarkalarını hammasini chiqarib tashlaganim yo'q. Ana o'sha remarkalar bilan qo'shilganda mana shunday statistika. Jamshid, Shavkat Mirziyoyevning va'dalari, uning ayniqsa pullik va'dalari tahlili oldinda turibdi. Qolgan 3 nomzodning va'dalariga quloqingiz tushdimi? Bu dasturlarga bag'ishlangan maqolalarga qaradim, shu bo'ldi, shu xolos. Qandaydir bir chiqish nutq ma'ruzalarini eshitganim yo'q. Duch kelganim ham yo'q ijtimoiy tarmoqlarda. Haligi men e'tibor bermoqchi statistikaga bir kichkina fikrimni qo'shib qo'ymoqchiman. Menimcha ularda bosh opponentdan o'zib ketmaslik andishasi kuchli bo'lishi ham mumkin. Yani va'dani u kishidan ko'proq berib yubormasdi. Yo'q, ba'zi ikkita partiya Mirziyoyevni yo'lda qoldirib ketgan ko'p so'z ishlatish bo'yicha. Ama aytayapman mana nimasi aytaylik Abdushukur Hamzayev dasturda 3753'te söz işletken, Robahon Mahmudova 3610'te söz işletken, Shavkat Mirziyoyev 3497'te yine söz işletken. Xo'p, endi va'dalar masalasida. Hozir men esimga tushib ketdi, ekologiya partiyasini nomzodi masalan 2030-yildan boshlab 2009-yilda tug'ilgan bolalar uchun endi o'sha paytda 21 ga kirib qolgan bo'ladimi? O'shalar o'sha avlodga chekishni sigaret chekishni mutlaqo taqiqlaymiz degan va'dani berdi. Yaxshi taklifku, ekologik taklif. Qanday qaraysiz bunga? To'g'ri, ekologik taklif havoni bulg'atish kamayadigandek bo'ladi. Sog'liq ham himoya qilinadi, lekin qanaqadir orzu ham xayol deb bunaqangi takliflar, chunki O'zbekistonning ekologik vaziyati o'ta jiddiy vaziyat. U doimo shunaqa bo'lib kelgan. Yomonlashyapti-ku, yaxshilanmayapti. Buni siz juda ham mendan ko'ra yaxshi bilasiz. 80-yillar oxirida eng siyosiy faol odamlar, shaxsiyatlar ekologlar edi. Shu Sovet siyezlarida chiqib, eng shu alarm qilib turib, shu narsani muammolarini ko'tarib chiqadiganlar ham. Vaziyat yaxshilanmadi shu vaqtgacha va jiddiylashib ketyapti. Eng ko'p alarmizm, eng ko'p qanaqadir bir bezovtalikni uyg'otadigan partiyalardan biri o'zi ekopartiya bo'lish kerak edi. Lekin ekopartiyamizga e'tibor beradigan bo'lsak, bir qanaqadir bir uyqusiragan bir holatga seziladi-da bu. Shu alarm, ya'ni uyg'otuvchi yo'nalish nomi shunaqa-ku, lekin qilayotgan ishlari, gapirayotgan gaplari shu sigaretga e'tibor berish va boshqa muammolar chetda qolib ketgan. Endi eng asosiy muammo bo'lganda ham 30-yilgacha kim bor, kim yo'q, esdan chiqib qolishi ham mumkin. Masalan, aytaylik, nimani o'zbek alifbosini lotin yozuviga o'tkazish to'g'risidagi qaror qabul qilinganiga necha yil bo'lib ketdi? Asr, chorak asrdan ko'p bo'lib ketdi. Hali ham ikkita yozuvlik millat bo'lib yuribdi o'zbeklar. Xo'p. Bugungi suhbatga tayyorlanayotib, 4 nomzodning dasturlaridagi ba'zi kalit so'zlar qanchalik ko'p ishlatilganini o'rganib chiqdim. Ba'zi so'zlarni. Saylovoldi dasturida yoshlar so'zini Ulug'bek Inoyatov 6 marta, Shavkat Mirziyoyev 4 marta, Abdushukur Hamzayev 3 marta, Robahon Mahmudova 2 marta ishlatgan. Demak, nomzodlar orasida eng yoshlar parvar Ulug'bek Inoyatov bo'lib chiqdi. Prezident Mirziyoyevning o'ziga xos talaffuzi, o'ziga xos leksikasi, ko'p ishlatadigan so'zlari bor. Ulardan biri adolat so'zidir.
Bu sözünü Cenab-ı Prezident adalet deyip telaffuz kıladı. Hemen biledi bunu şimdi. Ben şu sözünü dasturlardan izlerken ben Prezident başkalarını çayında kaldırıp kesse gerek deyip öyle yanıdım. Yok adasken eken ben. Adalet sözünü, statistikasını görüyoruz şimdi. Saylovoldi dasturida adolat so'zini Robaxon Mahmudova 14 marta, Ulug'bek Inoyatov 3 marta, Shavkat Mirziyoyev 1 marta ishlatgan. Abdushukur Hamzayevning dasturida bu so'z yo'q. Agar saylovning natijasi nomzodning dasturida adolat so'zi qanchalik ko'p kelishiga bog'liq bo'lganda edi, shubhasiz kelasi 7 yil ichida O'zbekistonga Robaxon Mahmudova prezident bo'lgan bo'lardi. Adolatni ko'p gapirayotgan janob prezident bu so'zni saylab oldi dasturida nima uchun bir martagina ishlatgani shaxsan men uchun katta jumboq. Nomzodlar dasturlaridan yana bir so'zni izlaganman, uni ham aytaman xalroq. Jamshid, prezident Mirziyoyev viloyatlarda saylovchilar bilan uchrashuvlarni juda intensiv o'tkazyapti. Aftidan saylovgacha prezident bormagan viloyat qolmaydi. Telekanallar, telegram kanallar, rasmiy, norasmiy saytlar, tarmoqlar Mirziyoyevning uchrashuvlari to'g'risida turli formatlarda xabarlar berib kelyapti. Lekin xuddi shunday gapni boshqa 3 nomzodga bog'lab aytib bo'lmaydi. Buning boisi nimada? Chunki resurs kim, matbuot, ommaviy axborot vositalari kimning nazorati ostida? Shundan kelib chiqish kerak edi. Bundan tashqari bu raqobatchi nomzodlari o'zida ham bir tashabbus sezilmaydi. Deylik ularga matbuotda o'rin berilmagan ham, deylik qandaydir bir senzura bilan yopilgan deb tasavvur ham qilaylik, taxmin qilaylik. Men unday qilinadi, bunga ehtiyojim bor deb o'ylamayman. Lekin shunaqa deb o'ylagan taqdirda ham internet bor-ku. Facebook bor, YouTube bor, Telegram bor. Shu mana shu kanallardan foydalanib chiqishlar qilish mumkin. Yo'q, maqsad chunki ovoz yig'ishda yoki ko'proq o'zini tanitishda emas, balkim shu sparring partner bo'lib berishda xolos. Bilasiz, boksda sparring partnerlar yolg'onda ham musobaqaga bo'ladi. Shu xolos, shu vazifani o'tab berish. Shuning uchun ham ularni biz ko'p ko'rmaymiz tarmoqlarda, omma bilan ko'p chiqishlarda. Biz ularni ko'rmaymiz. Adolat nima bo'ladi? Adolat. Adolat o'zi shu nima bo'ladi? Shu boshidan nima bo'lib kelayotgan bo'lsa, shu bo'ladi. Adolat daryoda sigaret chekib turibdi bechara, nima qilsin endi? Boshqacha ta'riflamayman. Jamshid, keling endi prezident Mirziyoyev viloyatlardagi saylovoldi uchrashuvlarida berayotgan pullik va'dalarga qaytaylik. Boya boshlab qo'ygandik, endi detallariga o'tamiz. Bunday va'dalarning eng ko'pi Qoraqalpog'istonda berildi. Buni bir tomondan mintaqadagi ekologik vaziyat, tabiiy iqlim sharoitining og'irligi bilan izohlash mumkin bo'lsa, ikkinchi tomondan o'tgan yil shu kunlarda bo'lib o'tgan fojianing zahrini kesish zarurati bilan izohlash mumkin. Shuning uchun Qoraqalpog'istonda berilgan va'dalarni boshqa viloyatlar uchun xarakterli deb bo'lmaydi. Keling, nomi alifbening birinchi harfi bilan boshlanadigan Andijon viloyati misolida ko'raylik manzarani. Prezident yaqinda vodiy viloyatlardagi uchrashuvlari doirasida Andijonda ham bo'ldi. 14-iyunda bo'lib o'tgan uchrashuvda Shavkat Mirziyoyev sog'liqni saqlash sohasiga sarflanadigan pullar to'g'risida jumladan bunday dedi. Aholi salomatligi 2030 milliy dastur qabul qilib, kelgusi 7 yilda bunga 5 milliard dollar investitsiya jalb qilamiz. Kelgusi 7 yilda tuman va shaharlarda 700 taga yaqin yangi poliklinika tashkil etiladi. Bu orqali 3 million aholimiz uchun birlamchi tibbiy xizmat yanada yaqinlashadi. Gemodializ bo'limlari soni 2 karra ko'paytirilib, 200 tagacha yetkaziladi. Sog'liqni saqlash sohasida prezident bergan va'dalarning hammasi emas. Ana o'sha Andijonda aytilgan gaplarning hammasi emas, yana bir va'da. 1 million aholi jigar siroziga olib keluvchi gepatit B va C bo'yicha skriningdan o'tkaziladi va gepatit C ga chalingan bemorlar to'liq davlat hisobidan davolanadi.
Bir necha daqiqa oldin prezident sog'liqni saqlash sohasiga kelasi 7 yilda 5 milliard dollar sarflanadi degan edi. Faqat Andijon uchun emas, butun mamlakat bo'ylab deb tushundim men. Yana bir ikki pulli va'da. Umuman 2030-yilga qadar tibbiyotga byudjetdan ajratilayotgan yillik mablag' hajmi 2 karra oshirib 6 milliard dollarga yetkazamiz. Sohaga yo'naltirilayotgan jami investitsiyalar hajmi esa 10 milliard dollarga oshadi. Tushunmadim, boyagi 5 milliard, hozir aytilgan 10 milliardning ichidami yo alohidami? Jamshid, shu o'rinda mavzudan biroz tashqariga chiqadigan savol. Nima uchun prezident sarf xarajatlar haqida gapirganda rejalarini so'mda emas, boshqa davlatning pulida aytaveradi? Juda ko'p kuzatiladi-da shu. Bu haqiqatan g'alati narsa, lekin meni fikrimcha bu yerda ko'proq nafaqat O'zbekiston xalqi uchun bu chiqish, balkim jahon hamjamiyati kuzatuvchilar ya ham yo'naltirilgan bir chiqish bo'lsa kerak. Bu shunaqa deb tushunsa ham bo'ladi bu narsani. Bo'lmasa boshqacha tushunish qiyin. Nima uchun dollarda aytilyapti, so'mda emas. Endi umuman ko'p narsani dollar boshqa xorijiy valyutaga chaqib gapirish, munosabatga kirishish, muomalaga kirishish giperinflyatsiya sodir bo'layotgan davlatlar xususiyati. Endi O'zbekistonda giperinflyatsiya emas, oddiy inflyatsiya yuqori sur'at bilan bo'lsa ham davom etib kelyapti degan shunaqa tasavvur bor-ku, lekin inflyatsiyaning holati nihoyatda jiddiyligi mana shu asoratlardan sezsa bo'ladi. Aholidan oddiy odamdan tortib yuqori lavozimdagi siyosatchi qaysi valyutada fikr yurityapti, gapiryapti, shundan sezsa bo'ladiki, demak, milliy valyutaga ishonch yo'qki, hattoki real bir narsani baholash uchun milliy valyuta ko'rsatkichi bilan emas, balkim kuchli xorijiy valyuta ko'rsatkichi bilan ko'rsatkichidan foydalaniladi. Men masalan doktor ko'rish kerak shu masala uchun. Hatto kalkulyatorda ham o'tkaza olmayman-da. Ayniqsa million bo'lib ketgandan keyin har doim hamkasblardan iltimos qilaman. Buni o'tkazib beringchi, necha pul bo'ladi? Dollarda qancha bo'ladi yoki so'mda qancha bo'ladi bu dollar debdi. Endi qarang, bir 20 yil oldin men Toshkentga qatnab yurardim. Cho'ntagida 100 dollar bo'lsa tizza qaltirardi. Melisa to'xtatib shuni topsa javobgarlikka tortadi deb. Endi qarang, zamon o'zgarib, mamlakat prezidenti sarf xarajatlarni har doim dollarda gapiradi-da. Bu qonun bo'yicha ham o'zi mumkin emas-ku. Endi lekin xalqqa yaqinroq-da bu narsa. Odamlar ham shu yuqori bir qimmatli narsa haqida gapiradigan bo'lsa, valyutada dollarda gapiradi. Shu ham bir shunaqa xalqqa yaqinlash. Endi shunaqa bir holat bu yuqorida aytib o'tganimdek, shu milliy valyutaning zaifligining ko'rsatkichi. Buni boshqacha ta'riflab bo'lmaydi shartda. Ha, xo'p, bir ozgina lirik chekinish qildik, pullik va'dalarga qaytamiz, lekin ba'zi raqamlarni, ba'zi miqdorlarni, ba'zi pullarni so'mda ham aytyapti prezident. Andijonda 2030-yilga qadar 3 mingta ko'p qavatli uylar barpo etilib, 100 ming oila yangi uy joyli bo'ladi. Shu maqsadlar uchun kelgusi 7 yilda 30 trillion so'm yo'naltiriladi. 2030-yilga qadar 427 mahallada 600 ming aholi markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanadi, 1 million aholi uchun suv ta'minoti yaxshilanadi. Umuman viloyatda markazlashgan ichimlik suvi qamrovi hozirgi 87%dan 97%ga yetkazamiz. Shuningdek, kelgusi yilda 6000 kilometr elektr tarmoqlari tortiladi. 25 ta podstansiya, 2000dan ortiq transformator yangilanadi. Viloyatda 5000 kilometr ichki yo'llar va 245 ta ko'prik yangidan qurilib ta'mirlanadi. Bunga alohida 3.5 trillion so'm yo'naltiriladi. Jahon banki bilan birga Toshkent, Andijon muqobil pullik avtomobil yo'lini qurish bo'yicha 2.5 milliard dollarlik mega loyihani boshlaymiz. So'mda ham aytdi prezident, eshitdingizmi? Parchada eshitganimiz pul miqdorlari, demak, 30 trillion so'm. Dollarda qancha bo'lishini bilmayman. Hatto kalkulyatorda sanab bilmayman uni. 3.5 trillion so'm, 2.5 milliard dollar. Bu hali hammasi emas, yana bir parça eshitamiz.
Açık bütçe doyurası vilayet mahallelerine 2022 yılında camı 670 milyar sum acıratılgen bolsa endi mablaklar 3 kerrege kopaytıramız. Vilayetinin 2030 yılı geçe rivojlantirish dasturu kabul kılınadı ve onge camı 25 milyar dolar yöneltirilir. Prezidentin 14. iyun günü Andijonda kılgen bu nutkını toluk ifadelemeydigen bir neçe parçada tilga olingan va'dalarning o'zi yo'q, taqriban 40 milyard dollar hamda taqriban 35 trilyon so'mlik bo'ldi. Hozir biz eshitganimiz parchalardagi raqamlar. Men olmaganlarim yana qanchasi bor. To'g'ri, bu pullar 7 yil uchun. 1 yil uchun emas, 7 yil uchun. Lekin bunga o'xshash va'dalar boshqa viloyatlar uchun ham berilayotganini nazarda tutsak, astronomik miqdor kelib chiqadi. Juda katta pul. Jamshid, prezidentning buncha va'dasini bajarish uchun hukumat pulni qayerdan oladi? 7 yildan keyin prezident uyalib qolmaydimi? Bunga javobni qisman shu ma'ruzalardan olsa bo'ladi. Asosan shu O'zlidep partiyasi yig'inida sezildi bo'lgan ma'ruzada ko'rish mumkinki, hozir aniq raqamlar esimda yo'q. Oltinni qazishni shuncha foizga ko'paytiramiz, misni topishni, litiy qimmatbaho metal, ya'ni kamyob metallarni qazib chiqarishni shunchaga ko'paytiramiz, ularni eksport qilamiz va undan tashqari yuqori texnologik bir ishlab chiqarishni yo'lga qo'yamiz. Fan va texnika asosida shunday bir iqtisodiy rivojlanishni yo'lga qo'yamiz. IT sohasida eksportni shunday qilib oshiramiz deb mana shunday go'yoki shunday balanslagandek qilib ma'ruza qilingan edi. Shunda ko'rsa bo'ladi. Endi qanchalik bular real amalga oshirsa bo'ladigan narsa, bu endi boshqa jiddiy masala. Endi har bir biriga to'xtalish mumkin. Misol uchun IT sohasida xizmatni, eksportni shuncha suratlarga ko'paytirib yuboramiz deyapti. Nimani hisobidan? Chunki bu hozirgi, ayniqsa hozirgi sun'iy intellekt rivojlanayotgan davrda bu oddiy dasturlash ishlari emas, bu fundamental fan aralashadigan soha. Fundamental fan degani rivojlanish kerak degani. Bu fan akademiyalar mustaqil ravishda akademik mustaqillikka erishgan holda rivojlanish kerak, o'sish kerak degani, ya'ni jahon fan ilm miqyosida o'zining o'rniga ega bo'lish kerak degani. Bular qani, qayerdan kelib qoladi? Qolaversa, bu sohada lider mamlakatlar bor va ulardagi mutaxassislar ancha ilgarilab ketgan. Endi albatta, endi u qarab o'tirish shart emas, hojati yo'q, kerak emas, lekin baribir yetib olish qiyinda bu sohada. Eng qizig'i, jahon bozorida go'yoki bizni poylab turishdi, go'yoki raqobat yo'qdek. Bu raqobat qaqshatqich jahon bozorida. Bu raqobatdan qanday qilib gap raqobatda g'olib bo'lishdan tashqari o'zining nishasiga, ya'ni o'zining shu O'zbekiston o'zining unikal iqtisodiy joyini topa bilishdi. Haligacha 30 yil ichida haligacha topa olmagan. Bu uzoq murakkab jarayon. Endi bir shu eksport haqida gapiradigan bo'lsak, undan tashqari ishsizlik masalasi bor, kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj odamlar bor, ularning soni tez sur'atlarda o'sib boryapti. Va shu prezidentning o'zi qaysidir yilga borib 40 millionga chiqamiz deyaptilar, adashmasam shu 7 yil ichida bo'lsa kerak. Demakki, shu yalpi ichki mahsulotni 2 barobar ko'paytiramiz degan shunday bir ambitsion maqsadlar qo'yilyapti. Endi maqsad qo'yish oson-da, nazorat bo'lmagandan keyin hech kim turib chaqirib, sen shu narsani va'da bergan eding, shuna va'dani amalga oshirish uchun dasturing qani, nima ishlar qilindi, nima ishlar qilinyapti deb hisobdorlik talab qiladigan kuch bo'lmagandan keyin istaganingizni gapiraverasiz-da, buni chiroyli chiqib ketaveradi, yozib chiroyli qilib yozib berishadi, u kishi chiqib o'qib beradi, u keyin nazoratsiz qolib ketadi. Bo'ldi. Ichki nazorat bor, buni hozir tafsilotlarda mana to'xtalmayman-ku, chora tadbirlar degan jadvali bo'ladi. Shu jadval, ya'ni mayda jadvallarga bo'linadi, mas'ullar belgilanadi. Har chorak nima qilindi, nima qilinmadi yoziladi.
ichida bo'lar bo'lmas narsalarni ham yozishadi, ish qilib bir imitatsion jarayon davom etaveradi, hayot ketaveradi qandoq bo'lsa. Yo, endi nimani prezidentni bu saylovoldi dasturini yoki o'sha saylovoldi uchrashuvlarida qiladigan nutqlarini prezident o'zi yozmaydi. Hatto spichrayterlari ham boshidan oxirigacha o'zi yozmasa kerak. O'sha tegishli vazirliklarni xodimlari oylab o'tirib yozishadi. Demak, agar shundan kelib chiqiladigan bo'lsa, qandaydir bir real hisob-kitob bordek-da bo'lish kerak. Masalan, mana sog'liqni saqlash vazirligi kesimida o'zbekcha byurokratik tilda gapirishni boshladim. Sog'liqni saqlash vazirligi kesimidagi nutq bilan tanishdik. O'sha nimalar olamiz? Buyrak gemodializ apparatlari olamiz, jigarni davolaydigan apparatlar olamiz, u qilamiz, bu qilamiz deyilyapti. Demak, bu prezident nutqini bu qismini o'sha sog'liqni saqlash vazirligi tayyorlab bergan. Va vazirlik buni tayyorlar ekan, qandaydir konkret shart-sharoitlardan kelib chiqqan bo'lsa kerak va shundan kelib chiqib, men ishongim keladi. Mana shu rejalarga, chunki ular ham jin emas-ku. U osmondan olmaydi-ku. Lekin keyin hamma va'dani to'plab kelib pulini hisoblasak, mana bitta Andijon viloyatini o'zida astronomik raqam chiqib ketdi-da, odam qo'rqib ketadi. Qayerda bu o'rtadagi haqiqat qayerda? Yana bir jihati bor, misol uchun gemodializ deymiz, shu gepatit C-ga yo'naltirilgan qandaydir davlat dasturlari qo'yilgan, bu juda ham yaxshi aslida. Yoki saraton kasalligi bilan chalingan odamlarga nisbatan bepul dorilar ajratilyapti. Bu haqiqatdan ijobiy holat, lekin tizimli qaraydigan bo'lsak, nima sodir bo'lyapti? Baribir O'zbekiston anti-rating sog'liqni saqlash masalasida anti-ratingda salbiy o'rinlarga ega, ya'ni salbiy ilg'or o'rinlarga ega. Bu qanday hal qilinadi? Shu noto'g'ri taomlanish oqibatida vafot halok etuvchi odamlar aholi statistikasi bo'yicha, reytingi bo'yicha shu 5-5-chi o'rinmi? Shunaqa bir jiddiy holat bor bu yerda. Ya'ni ekologik vaziyat ham bor. Undan tashqari aytilmaydi-ku qancha ish joylari qisqartirilyapti tibbiyot sohasida, qancha bepul xizmatlar qisqartirilyapti. Bu haqida gapirilmaydi. Ya'ni nimani hisobidan, qaysi sohalarda iqtisod qilinyapti va shu iqtisod qilinishi aslida to'g'rimi? Endi bular gapirilmaydi. Ya'ni minus taraflari gapirilmaydi, faqat plus tomonlari ko'rsatiladi. Endi bu normal aslida, siyosatchilar uchun normal populizm bo'ladi. Siyosatchilarni populizmda ayblash noto'g'ri. Muammo shundaki, muqobil siyosiy kuch ayta olmaydiki, sen shunaqa va'dalarni bergansan, qani amalga oshgani yoki shuncha va'da bergansan, amalga oshmadi. Va'dalarni amalga oshgani hisob-kitobing qani? Nima asosida bunday va'dalarni beryapsan? Korrupsiya masalasi nima bo'lyapti? Bu yerda sal mavzudan chetlashamiz. Mani gapimni kesib, yana shu keyin masalaga qaytish mumkin. Bu yerda infrastrukturaga juda katta mablag'lar ajratilyapti, ya'ni va'da berilyapti. Eng korrupsiyagen joy mana shu infrastruktura bo'ladi. Qancha quvurlar, qanday quvurlar qo'yildi yer ostiga, qanday simlar tortildi. Eng ko'p o'g'rilik qilinadigan, nazorat qilish qiyin bo'ladigan soha shu. Pul ajratilishi mumkin, xalqaro investitsiyalar olib kirilishi mumkin, lekin yilib ketadi va bu narsani nazoratini hech kim ta'minlay olmaydi, hech kim bu narsani olib chiqmaydi. Endi dasturlarga qaytadigan bo'lsak, men maxsus korrupsiya degan so'zni teraman deb e'tibor beraman. Mirziyoyev aytayapti bu kishi, korrupsiya bilan qanday shiddatli kurashib kelayotgan bo'lsak, shunday kurashni davom etamiz. Men bu narsani qanaqa qabul qilaman demak, bu sohada o'zgarish bo'lmaydi. Ayovsiz deyilyapti, qanchalik ayovsiz bo'layotganligini ko'ryapmiz. Boshqa nomzodlarning dasturiga qaraydigan bo'lsak, umumiy gap bilan korrupsiya haqida bir satr, eng ko'pi bilan 2 satr gap bo'ladi, bo'ldi, xolos. Shu sog'liqni saqlash masalasida ham ta'lim bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Bu yerdagi korrupsiyagen holat tuzatilmas ekan,
qanchaki mablag'lar topib ajratilmasin, baribir bu o'zini samarasini beradi deb o'ylamayman. Yana o'sha prezidentni pulli va'dalariga pulni pul qayerdan keladi degan masalani gaplashyapmiz. Shu o'rinda kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda bir bahsnoma narsaga ko'zim tushib qoldi, avtosanoat masalasida. Men har doim bilmadim o'sha Asakada Devo zavodi qurilganda bir faxr hislariga to'lib toshganmizda. Oh, O'zbekistonda ham o'zini mashinasi zavodi bo'lar ekan, avtomobil zavodi bo'lar ekan deb suyunganmiz. Va ana o'sha sevinch hanuz saqlanib keladi va O'zbekistonda Jizzaxda ochilibdi, ocharkan avtozavod, Samarqandda ocharkan, Xorazmda ham ishlayapti ekan kichikroq bir nima desa, men uchun har doim bir quvonchli hodisa avtozavod qurilishi. Bilmadim, bu meni nazarimda u yoki bu mamlakatni rivojlanganlik bir belgisi, markerida, lekin tarmoqda shuni teskarisini ko'rdim-da, bu bunday avtozavod qurgandan foyda yo'q, u bu ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak. Men shuni tushunmadim. Axir avtozavoddan foyda emasmi? Ana o'shandan ham ish joyi paydo bo'ladi, ham o'sha prezidentni va'dalarini pul bilan ta'minlashni imkoni bo'ladi. Yoki men adashyapmanmi? Yo'q, adashmayapsiz, chunki avtomobil problema nimada unda? Hozir tushuntirishga harakat qilaman, chunki avtomobillar bu ehtiyoj vositasi. Iqtisodiy normal insonning shu kerakli bo'lgan markabi. Undan tashqari mobillikni oshiradi, iqtisodiy mobillikni oshiradi aholi o'rtasida. Iqtisodiy mobillik qancha yuqori bo'lsa, iqtisodiy o'sish ham juda jadallashadi. Tadbirkorlikka, ishchi kuchlarining harakatlanuviga va ko'chmas mulkning narxlari muvozanatga kelishida avtomobillar va yo'llar, muhimi yo'llar rivojlanganligi ta'minlab beradi. Bu juda muhim narsa. Endi vatanda avtomobil zavodini qurish va shu narsa, shu ehtiyojni ta'minlash qachonki o'zini oqlaydi, agarki narx va sifat jihatidan o'zini oqlaydigan bo'lsa-da. Endi narxini ichida korrupsiyaga sostavlayuvchi deydi, tarkibida korrupsiyaning miqdori nihoyatda katta bo'lsa, u miqdor monopoliya bilan himoyalangan bo'lsa, yani odamlar bemalol o'zi mana shu ehtiyojini mehnat qilib peshona terisi bilan to'kib shu narsani ololmasa, bu qanday bu muammoni hal qiladi? O'shaning uchun odamlar aytishadiki, undan ko'rasi bu zavodlarni to'xtatish kerakdi, chegaralarni ochib shu arzon, ekologik toza, sifatli hamma detallari joy-joyida, ya'ni sotib olib buni yana boshqatdan tuzatadigan emas. Shu avtomobillar kelsin, arzon, ya'ni o'zini narxiga yaxshi, sifatli kelsin va bu mashinalarni yuraylik, ishlarimizni bitiraylik, tadbirkorlik qilaylik. Uni o'rniga, o'sha birinchi variantni tozalab qo'ysa bo'lmaydimi? Birinchi variantni o'zimizda bo'lsin avtozavod. Lekin korrupsiyaga qarshi kurashaylik, shuni tay tomiri bilan yo'q qilaylik va normal davlat bo'lsin, normal pul bo'lsin, halol pul bo'lsin desa bo'lmaydimi? Bo'ladi, agarki bu narsa, bu maqsad, bu vaj, bu ideologiya insonning ich-ichidan bo'lsa-da. Endi salbiy seleksiya bilan ko'tarilgan amaldorlar bunaqa fikrlamaydi. Balkim talabalik, studentlik paytida shunaqa fikrlab yuradigan, shunaqa yuragi olovi bor, dardkash bo'lgan yosh yigit, u shu tizimga, shu sistemaga kirgandan keyin sistema yeb yuborib, hazm qilib o'ziniki qilib oladi. Psixologiyasi ham o'zgaradi, psixikasi ham o'zgaradi, fikr yuritishi umuman bunaqa bo'lmaydi. Umuman oy, bu iqtisodni ko'tarishimiz kerak, odamlarga yaxshilik qilish kerak degan narsa umuman xayolda bo'lmaydi. Funksionerlik, funksionerlik, funksionerlik bo'ladi. Bu tizim boshidan oxirigacha mana shunday ishlaydi. Ha, rahmat. Rahmat Jamshid, aziz tomoshabin. Jamshid Muslimov bilan bugun O'zbekistonda bir haftadan keyin bo'lib o'tadigan prezident saylovini, saylovi arafasidagi saylovoldi kampaniyasiga bir nazar tashlashga harakat qildik. Prezident Mirziyoyev berayotgan va'dalar
juda katta pullik va'dalar va ana o'sha va'dalarni ustidan chiqishi uchun prezident Mirziyoyev pulni qayerdan oladi degan tashvishni gaplashdik. Jamshid, sizga rahmat yana bir marta. Men tomoshabin bilan bir daqiqaga yolg'iz qolaman va boyagi uchinchi so'zni aytib beraman tomoshabinga. Rahmat sizga. Boya prezidentlikka nomzodlarning dasturlarida yoshlar, adolat so'zlari necha marta ishlatilganiga e'tiboringizni qaratuvdim. Navbat qonun so'ziga. Saylovoldi dasturida qonun so'zini Robohon Mahmudova 23 marta, Ulug'bek Inoyatov 21 marta, Abdushukur Hamzayev 15 marta, Shavkat Mirziyoyev 7 marta ishlatgan. Agar saylov natijalari prezidentlikka nomzodlarning saylovoldi dasturlariga, ularda ishlatilgan so'zlar va tushunchalarga bog'liq bo'lganda edi, shu kundagi 4 nomzod orasida Robohon Mahmudova g'alaba qozongan bo'lardi. Chunki bu nomzod o'z dasturida adolat so'zini ham, qonun so'zini ham eng ko'p ishlatgan. Shavkat Mirziyoyev esa bu ikki so'zni xariflariga qaraganda eng kam ishlatganini ko'rdik. Qonun so'zi prezident dasturida 7 marta, adolat so'zi esa 1 martagina ishlatilgan. Xo'sh, bu kelotgan 7 yilda qonun ishlamaydi, adolat bo'lmaydi deganimi? Yo'q-e, qonun ishlar, adolat bo'lar. Gap saylovoldi dasturida emas-ku, to'g'rimi? Ko'rishguncha.